Xotini yo'qlarga motivatsiya, qo'lni qo'lga tashladik, 5 ga 1 ni bosh. Qora sandig'imiz tushibdi-yu, qani bir ko'raylikchi, nima bor ekan bunda. O, junli xalat, mayor tog'a, junli xalatingizni olaychi, qanaqa xususiyatlari bor ekan bu junli xalatingizni. Agar shu kiyim og'irlik qilib o'lib ketsam, mayorni umrim oxirigacha qarg'ab o'taman. O, блядь, ana go'sht, go'sht, go'sht. 69 ta kill qilaman deganman, bugun 69 ta kill qilaman onasini emsin. PUBG qurbonlari, hayotinglarda bunaqa 3 ga 1 da, 4 ga 1 da, 5 ga 1 da ko'rmagansizlar. Videoni oxirigacha ko'rib tursanglar, junli xalat qanaqa foydasi borligini bilib olasizlar. Onangni emmagur, bombam yo'zi kelib boshi bilan urilyaptimi bu jinnilar? G'aladon kalla, o'zingcha.